Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Azizlar, Xitoydan ajoyib 1 kili летний komplektlarimiz yetib keldi. Mana shunaqa клеточный variantlarda bo'ladi, azizlar. Ranglari juda ham chiroyli ranglarda olib kelib qo'yganmiz. MM Brand firmasiniki, azizlar. Ochib bittasini обзор ni qilib beramiz. Mana yoqqan rangini skrinshot qilib tashlab bersanglar, доставка qilib berishimiz mumkin, azizlar. Komplektda bu choyshab bilan наволочка si bo'ladi. Mana qaranglar. Пододеяльник ko'rpasi 1,5 ga 2 bo'ladi. Простыня si 1,60 ga 2,30 va 50 ga 70 dan bitta наволочка si bo'ladi, azizlar. Bu летний ko'rpasi. Летний ko'rpasini размер i 1,5 ga 2, boya aytib o'tganimdek, bir tomoni mana shunaqa клеточный bo'ladi, ikkinchi tomoni mana bunaqa однотонный bo'ladi. E'tibor beringlar, qavilgan bo'ladi, bo'linib ketmaydi, kir mashinaga solib bemalol yuvsanglar bo'ladi. Ranglar o'chmaydi, катушка ham bo'lmaydi, hurmatli xaridorlar. Mana бирка larga e'tibor berasizlar, MM Brand Xitoy mahsuloti, azizlar. Kimga mana shunaqa mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, do'konlarimizga kelib bemalol xaridlarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Hammanglarni Yaprak.com do'konlarida kutamiz. Hammaga rahmat.